Assalomu alaykum hammalaringizga xayrli kun. Qadrdonlarim, azizlarim, menga sadoqatli obunachilarim. Bizga kelgan juda ko'p savollar bor. Hamma savollarga be'tibor qoldirmagan holatda hammasiga to'laqonli 100% javob beramiz. Buning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Birinchi savolimiz berilgan savol sonlishga art degan profildan berilgan. Assalomu alaykum. 24-kuni bo'lib o'tadigan loyihamizda kimlarga uy beriladi va qanday dokumentlar kerak deb juda ko'p savol berilyapti. Shu javobimiz shundayki, bir dona pasport bilan kelasiz. Shuning evaziga Alloh nasib xonadon xarid qilsangiz bo'ladi bizdan. Juda ko'p savol berilyapti. Eng aktiv savollardan biri bir kunda yuzlab savolimiz takror kelyapti. Bu savolimiz egasi Zara M 5746. Rostdan ham bitta uy shunday berib yuboryapsizmi tekinga? Va'da qildik, berdik. Bu ikkinchi uyimiz, Alloh nasib. Alloh nasib qilsin, yuzlab uylarni berib yuborish nasib qilsin. Berganga Xudo beribdi, rostdan ham beryapmiz. Buni kuzatishyapti, xursand bo'lishyapti, olishyapti. Men istardimki, o'sha xonadon sohibi siz bo'lishingiz, chin ko'nglimdan. Siz Allohdan so'rang, tadbirini qiling, taqdir Allohdan. Agar sizga haqiqatan ham muhtoj bo'lsangiz, haqiqatan ham shu narsa sizga lozim topsa, Alloh subhanahu va taolo shu narsani sizga yetkazadi osonlik bilan. Keyingi savolimiz bu o'zimga hayotim mobaynida ham, to'g'ri kelib uchrashganda ham, keyin mana ijtimoiy tarmoqda ham juda ko'p beriladi. Bu hamma uchun. Hayotda siqilib yashamaslik va puli ko'p boy bo'lish uchun nima qilish kerak? Masalan, sizdek deb savol berishibdi. Mo'minov Leon profili ostidan kelibdi bu savol. Hayotda siqilib yashamaslik uchun e'tibor bilan eshiting va hayotga tatbiq qiling. Alloh nasib unga erishasiz. Har qanaqa holat bo'lsin, o'zingizni yo'qotib qo'ymang. Pozitiv bo'ling. Yaxshi insonlarga hamisha hamroh bo'ling. Ko'proq izlaning. Izlagan albatta imkonini topadi. Va birinchi navbatda siz o'zingizni isloh qilingda, atrofingizni to'g'rilang. Atrofingizda kimlar? Atrofingizda birinchi 4 ta bir yaxshi odam bo'lsa, 5-chi yaxshisiz. Atrofingizda 4 ta yaxshi sportmen bo'lsa, albatta 5-chi siz bo'lasiz. Sabumda Qo'qonim loyihasida narxlar qanday? Bizda narxlar hech qanday boshlang'ich to'lovsiz beramiz va boshlang'ich to'lovlik tarzda ham beramiz. Sizga qulay bo'lgan takliflar bilan albatta. Eng kam to'lovligimiz oyiga 3,5 million so'mdan boshlanadi. Keyin sizga o'zingizga kelib, ma'qulini tanlab ko'tarilib borsa ham bo'ladi yoki shu 3 million 500 minglikda tanlov qilib qolsangiz ham bo'ladi. Keyingi savolga o'tamiz. Sadoqatxon 55 profil ostidagi singlimiz. Savol egasi. Men Rossiyadaman. Sizning kompaniyangizdan do'kon olmoqchiman. Albatta, chet elda turib ham pasport evaziga xonadon yoki do'kon xarid qilsangiz bemalol bo'ladi. Buning uchun o'sha bizni aloqa markazlarimizga aloqaga chiqib, Telegram orqali yoki WhatsApp orqali to'laqonli bog'lanib olsangiz bo'ladi. Do'kon ham bor, xonadon ham beramiz. Endi do'konlarimiz sotuvlarini endi ochdik. Do'konlarimiz muddatli to'lovini ham beramiz, naqd pulga ham beramiz. Shogird olmaysizmi? Albatta olamiz. Hayotda shunday bo'lingki, albatta siz menga yoki bo'lmasa bir o'zingiz rakursingizni, fokusingizni qaratgan insonga albatta kelib yelkama-yelka turish shart emas. Biz ham ko'p narsani ustozlarimizdan o'rganganmiz. Ustozlarimiz qanaqa bo'ladi? Siz yaxshi insonni kuzatib, yaxshi insonni ibrat olgan va o'shanda bo'lgan bir husnul xulqni, o'shanda bo'lgan bir odobni, o'shanda bo'lgan bir madaniyatni hayotda inson o'ziga olib, o'ziga tatbiq qilsa ham u go'zallashib, xulqi ham, odobi ham, yashash tarzi ham va tijorati ham o'sib boraveradi. O'shanga bizni kuzataveramiz. Alloh qodir qilgancha o'zimizdan bir-birimizga eslatma berib, ibrat olaveramiz. Sherzodbekdan savol kelyapti. Qaysi qavatdan olish tavsiya berasiz? O'zi uyda yaxshi yomon bo'lmaydi, hammasi yaxshi. Lekin meni o'zimni fikrimdan kelib chiqib, o'zimga yoqqan narsani sizlarga ham yoqimli deb bilaman. Sabab sotuvchi sifatida emas, oluvchi sifatida rakursdan qaraganda meni o'zim tepadan olganman. Tepadan olganligim sababi tepadan bo'lsa birinchi navbatda shahar manzarasi to'laqonli ko'rinadi. Ikkinchi masalasi kislorod pastga nisbatan tepada ko'p bo'ladi. Uchinchisi eng muhimi shovqin-suronsiz, xotirjam bo'lib yashaysiz. Sabab shovqin kesiladi, shovqin pastda qolib ketadi. Bizni joylashgan muhitimiz ekologiya jihatdan masalan tepa qavatda har xil yozgi kunida baribir oyna ochamiz, uyda bolajonlar bo'lishadi. Har xil hasharotlar, chivinlar
kam bo'ladi va ekologiya jihatidan tepada havo toza bo'ladi. To'yib nafas olsa bo'ladi hamda bemalol oynalarni ochib, bemalol toza havodan bahramand olsa bo'ladi. Hech qanaqangi bir shtorkalarsiz, hech qanaqangi chivin pashshalardan xoli yashasa bo'ladi bemalol. Qayerda uy olmoqchi bo'lishidan qat'iy nazar tepa qavatlari, masalan, endi bizga kirib kelyapti, tepa qavat. Dunyo statistikasi bo'yicha barcha joyda tepa qavatlar o'zi qimmat yuradi. Birinchi navbatda masalan bizda pastki qavatning narxi tepa qavatga nisbatan o'zi qimmat. Tepa qavatlar pastki qavatga nisbatan arzon yuradi. Shunday bo'lgandan keyin bizda ham xuddi shunday tepa qavatlarimiz nisbatan pastki qavatga nisbatan arzonroq bo'ladi. O'shanga tepa qavatdan uy olingani yashashga bo'lsa yoki investitsiya sifatida olinadigan qaysi rakursdan qarashingizdan qat'iy nazar o'sha yaxshi bo'ladi deb bilaman va tavsiya beraman. Savol kelibdi Maftunaxon ikkita yuruvchi degan singlimizdan. O'zingiz qurgan domlarda o'zingiz yashaysizmi? Albatta yashaymiz. O'sha o'tgan safar taqdimotimizda ham aytganmiz. Eng tepa qavatda o'sha terrasa qismida o'zimning uyim bor. Hali sotuvlarimni ochmasimdan, hali bu narsaga kirishmasimizdan oldin loyihamiz chiqqanda o'sha eng tepa qavatning eng tepasidan o'zim uy olib qo'yganman. Billa qo'shni bo'lamiz sizlar bilan. Shaharda juda ko'p do'stlarimiz bor. Juda ko'p do'stlarimiz o'sha eng tepa qavatlardan bizga qo'shni bo'lib olishgan. Alloh nasib sizlar bilan billa o'sha yerda qo'shni bo'lamiz. Yaxshilarga hamisha qo'shni bo'lish bizga xursandchilik olib kelgan. Allohdan so'raymiz, o'sha yerda ne только biz hammamiz bir qo'shnilar bo'lib yashashlik nasib qilsin. Obunachilarimizdan Jumayev degan akamizdan savol kelibdi. Premium segment shaharda yangi quryapsiz. Nima qulayliklari bor? Juda ko'p qulayliklarimiz bor. Alloh nasib. Shu va'da qilganmiz, buni taqdimot kuni aytib o'tamiz. Endi ma'lumot o'rnida hozir ham oldindan aytib o'tsak bo'ladi. Premium segment deganda biz nimani nazarda tutamiz? Birinchi navbatda lokatsiyamiz. Eng muhim, eng dolzarb lokatsiyamiz. O'zlaringiz bilasizlar, shahar markazida joylashgan. Bo'lib ham sizga yoningizda o'zingizni poliklinikangiz bo'ladi, bolalar shifoxonasi bo'ladi, raddom tug'ruqxona bo'ladi, yonida masjid bo'ladi, maktab, bog'cha, stadion, temir yo'l, vokzal, bozor, hamma nima siz istasangiz o'sha lokatsiyada muhim joylashgan. Fasadimiz hali hozirgi kunda zamon talabi bilan hamnafas bo'lib, eng oxirgi uslubdagi o'sha loyiha ustida ishlaganmiz. Hali shaharda o'zingiz ko'rasiz, o'zingiz bilasiz. O'sha kun kelsa isbotlaymiz, Alloh nasib. High-tech qilib qilganmiz. Bu haligi hozirgi uslubdagi eng oxirgi zamondagi, eng oxirgi makondagi, eng haligi zamonaviy tilda aytganda trenddagi loyihalardan biri bo'ladi. Trenddagi bir dizayn. Hali Qo'qon shahrida qilinmagan -1 parkovka. Bemalol dadal ayta bilaman, hali yo'q loyihani biz amalga oshirdik. Ozgina zahmat, ozgina mashaqqat, ozgina kuch-quvvat ketdi, lekin biz amalladik. -1 parkovka hali shaharda yo'q, -1 parkovkamiz. Hamda imminni mana shu loyiha uchun bilasizlar, hozirgi kunda eng dolzarb bo'lib turgan narsa mana yorug'lik, chiroq, svet muammo bo'lyapti. Mana shu loyiha uchun shaharga kirgan liniyadan отдельный liniya tortib kelyapmiz. Alloh nasib, svet o'chmaydigan darajada ikkita liniya qilib qo'yamiz. Bir-biriga переходник bilan o'tib ishlaydigan ikkita liniya bo'ladi. Eng qulayliklardan biri. Yana qo'shimchasi aka deganingizda men aytamanki, sizga va siz oilangizga отдельный ikkitadan lift. Bolajonlarga, akalarga, ukalarga отдельный, qizlarimizga, onalarimizga, ayollarimizga yana отдельный lift bo'ladi. Keyin yana qanaqadir qo'rquv bo'lishi mumkin. Svet o'chib qoladi. Svet o'chib qolsa liftda qolib ketaman degan qo'rquv bo'lishi mumkin. Alloh nasib, hozir hamma joyga hukumat komissiyasidan o'tgan smetalar bo'yicha qurilyapti turgan inshootlarda hammasida tomida o'zini quyosh panellari bo'ladi. Biz o'sha quyosh panellarimizga liftlarimizni ulaganmiz va atrofda yoritib berish yoritgichlarga ham o'sha lift quyosh panellarini ulaganmiz. O'shanga undan xavotir olinmaydi, sabab lift o'sha quyosh paneli bilan birga ishlaydi. Svet o'sha zdaniyada o'sha olgan uyingizda, xonadoningizda bo'ladimi, yo'qmi? Постоянно liftda svet bo'ladi, lift o'chmaydi inshaalloh. Hamda shahar markazida eng katta savdo markazi bo'ladi. Bu lokatsiyamizda pashti taxriban 44 ta savdo do'konlari joylashgan bo'ladi. Bu o'zini joyidan oldida juda katta parkovkasiga ega bo'lgan, avtoturargohga ega bo'lgan. Biz
magazinlarda shunaqangi qilib savdo do'konlarini rejalashtirdikki, bemalol har qanaqa turdagi mahsulot sotishidan qat'iy nazar oldiga kelib to'xtagani hozir prezidentimiz siyosatlarida birinchi navbatda avtoturargoh tayyorlaylar, ikkinchi navbatda parkovka muhim bo'lsin deyaptilar. Xuddi o'shanday biz aholi sonini inobatga olib o'zini parkovkasini tagiga oldikda, savdo do'konlarini parkovkasini, demak avtoturargohlarni oldiga zo'r lokatsiya bo'yicha joylab berganmiz. Savdo markazi bo'lgandan keyin u joyda xohlang siz yashang, xohlang siz tijorat qiling, xohlang investitsiya shaklida olib qo'ying, uni qizig'i yo'q. Alloh nasib juda bir govjim, juda bir barakali, juda bir fayzli makon bo'ladi. Hali hech kim qo'ymagan yana bir yangiliklardan biri o'zini avtomobillarni zaryadlash stansiyalari ham bo'ladi. Albatta, oilaviy dam olish bezetkalar bo'ladi, bolalar o'yingohlari bo'ladi. 24/7 qo'riqlash tizimi bo'ladi. Ballajonlarni bemalol hovliga chiqarib yuborib, siz uyda bemalol xotirjam o'tirishingiz bo'ladi. Sabab u tomoni ham yopiq hudud qilamiz, bu tomoni ham yopiq hudud. O'sha mashinalar kirib chiqqan taqdirda ham o'sha shlagbaumlar asosida qo'riqlash xizmatiga beramiz. Siz uchun zo'r makon bo'ladi. Shu haligi o'zimiz ko'p safarda yurganmiz, o'zimiz Toshkentda juda ko'p yashaganmiz. O'shanga o'sha qulayliklarni o'sha yerda ko'rib, shu o'zimizni Qo'qonimizga olib kelib, mana shu Qo'qonim loyihasiga taqdim qilib, nima o'zimizga ravo ko'rgan bo'lsak, sizlarga ham xuddi shu narsani ortig'i bilan ravo ko'rish harakatidamiz. Yoshim 20 da, talabaman. Menga qanday ko'nikmalar bera olasiz? O'qish yuzasidan bu savol berilibdi. Talaba ukamiz ismlari Sohibjon Tojiyev. Talabalarga hamisha aytamiz, Alloh kuch-quvvat bersin, Alloh foydali ilm bersin. Shu foydali ilm bilan davlatimizga manfaatlik farzand bo'lish nasib qilsin. Izlanish kerak, o'qish kerak. O'qiganda birinchi navbatda o'qish kerak. Keyin va o'sha o'qigan narsalarni hayotga tatbiq qilish kerak va ishonish kerak. Odam qadam qo'yib turgan jarayoniga, qadam qo'ymoqchi bo'lgan rejalariga albatta ishonch bilan mustahkam qadam qo'yish kerak. Olimjonov 070 profilidan bizga savol kelibdi. Savol mazmuni shundan iboratki, Sabun Group bilan qanday hamkorlik qilsa bo'ladi? Albatta hamkorlik qilsa bo'ladi. Shu o'zingizga ma'qul uslubda. Siz xomashyo chiqarasizmi yoki bo'lmasa boshqa bir takliflaringiz bormi? Ishchi o'rin bizga taklif qila bera olasizmi? Bemalol biz aloqa markazimizga aloqaga chiqib, yo bo'lmasa yozib, bog'lanib, bemalol hamkorlikda amalga oshirsangiz bo'ladi. Biz hamisha qo'l berilsa, hamisha qo'lda siqamiz biz. Shu video ostida Telegram adminimiz profili hamda raqamlarni qoldiramiz. Yana qayta aytaman, 24-noyabr soat 20:30 da bo'lib o'tadigan onlayn taqdimotimizni kuzating va o'sha kuni siz bilgan va bergan va bermagan savollaringizga to'laqonli savollarga javoblarni beramiz va hali Qo'qon shahrida hech qaysi quruvchi bermagan takliflarimizni va katta aksiyalarimizni o'sha kuni bor ma'lumotini sizga yetkazamiz. O'zimiz bilan ko'rishingiz kelsa, o'zimiz bilan qanaqadir bir taklifingiz bo'lgan bo'lsa, ishxonadamiz. Alloh nasib qilgancha kelinsa fursatga qarab qabulimiz kun tartibi belgilanmagan, hamisha eshigimiz ochiq. Hamisha xursand bo'lamiz. Kim bizni eslasa, uni albatta Alloh eslasin. Kim bizga yaxshi niyat qilgan bo'lsa, Alloh unga ortig'i bilan yetkazsin. Hamisha sihat bo'linglar, salomat bo'linglar. Qalblaringda nima yaxshi ezgu niyat amallar bo'lsa, Alloh Alloh eson-omonlik bilan yetkazsin. Hamisha yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz sihat salomat bo'lib, ko'p yillar mana shu yurtimizga bosh bo'lib yursin. O'ylaganlaringni osonlik bilan yetkazsin. Hammaga omad.